Amma, Oyijon, musiqani yaxshi ko'rasizmi? Uning kayfiyati tobora tushib, go'yoki bu yorug' dunyo bilan butkul aloqani uzib qo'yotgandek ko'rinadi. Qani unga musiqa qo'yib beraychi dedim va shu zahotiyoq oyimdagi o'zgarishni sezdim. Eski Bollywood qo'shiqlarini tenglash 4 yil avval demensiya tashxisini olgan Sojida Chaudhryga baxtli onlarini eslatadi. Aksar tibbiy xizmat umumiylashgan, hammaga bir xil. Lekin oyim boshqa musiqani uncha xushlamasalar kerak. Britaniyadagi etnik ozchiliklar vakillari va oilalari orasida hanuz demensiyaga nisbatan yo'q qarash mavjud va demensiya xayriya tashkilotlari ular uchun maxsus yondashuv kerak ekanini tushunadilar. Janubiy Osiyo tillarining birortasida demensiyaning tarjimasi yo'q. Musiqa kimningdir sog'ayishiga yetaklamas, lekin hech qursa ularning ko'nglini xush qiladi. Pandemiyadan oldin Lidsdagi mana bu guruh har hafta musiqiy to'garakka yig'ilgan. Endi Zoom orqali qo'shiqqa jo'r bo'lishyapti. Bugun ularga o'z onasi demensiya bilan og'rigan Naughty Boy qo'shildi. Bu Zoom sinfida bir nechta ayollar menga oyimni eslatdi. Oyim biron musiqa yo qo'shiqni eshitsalar, mushaklari otilgandek bo'ladi. Oyimga jismonan yordam bera olmayman, lekin ruhan ha. Chunki men musiqani sevaman va o'zim ham bastalayman. U endi BBC'ga Jahon xizmatining musiqiy xotiralari loyihasini boshlashga yordam beryapti. Unda demensiya bemorlari uchun butun dunyodan qo'shiqlar jamlangan. Bu yana bir bor madaniyat ahamiyatini ko'rsatadi. Men britanligimdan faxrlanaman va ayni damda ota-onam yildizlarini hurmat qilaman. Obida uchun onasining muolajasida u bilgan qo'shiqlar jamlamasi o'ta muhim. Oyim Britaniyaga 60-chi yillarda kelganlar. Lekin 60-chi yillardagi musiqa ularga Bengali yo Hind musiqasidek qadrli emas. U aynan o'sha musiqa bilan o'sgan va bu unga baxtli kunlarini eslatadi.